Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek ahladim do'stlar. Bugun mana Qo'qon mashina bozoriga kelib, chiroyli qilib bu qismga tikovlarni oldim. 19-may, xudo xolasa cho'tki video bo'ldi. Videoda o'tkazib yubormaysizlar, videoni ko'rib like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'raymiz. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Do'stlar, 97-yilda ishlab chiqarilgan mana Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik hozir, ko'rib turibsizlar. Holatini qizil rangdagi tikoyimiz. Kraskalari qanaqa tog'a? Kraskasi oldi kapotda, o'ng qanotda. Oldi kapot, o'ng qanotda bor. Strasli emasmi ha? Yo'q, yo'q. Balonlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, qancha yurdi bu? Eşik holati mana ko'rib turibsizlar. Lilon Polix sidinalar. Korobka nechtalik? 4 talik? 5 talik. Hoppa. Ochildi-da. 412 ming yurgan magnitofonlar bor, ko'rib turibsizlar. Sizlari mana. Hoppa. Motor holatiga keladigan bo'lsak, motorlar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Motor yaxshi. Xo'p, akkumulyator yaxshi kelik. Changi bilan turibdi. Strashni kaltagi yo'q. Korobka, xadavoylari yaxshi. Yaxshi. Tirishchilik bu tog'a? Tirishchilik. Bagajini ham bir ko'rsatib qo'yay tog'a. Hoppa. Xo'p. Zapaskalar bor. Arqa holatlarini mana ko'rib turibsizlar. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Stokalar butun. Narxi necha pul tog'a? Narxini 1600 icha kamaytirib beradi. 1600 kami bor. Birinchi bozorni bermaganingiz bo'ldimi? Ha? Birinchi bozormi? Ha, hozir kecha kechqurun qoldi. Bo'ldi, yo'lida qilib tushib berasiz. Variantga chiqmaydimi? Yo, variant. Faqat naqqa. Xo'p, telefon raqamingiz? 90lik. 629. 429. 4424. Generalni beriladi, ha? Ha, beriladi. Bo'ldi. Bozoringizni bersin, tog'a. Xo'p, 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikoyimizni ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p, balonlar yangi qo'yilgan ekan, do'stlar. Kraskalari qanaqa, tog'a? Kraskasini bilmayman, biz ham olganmiz, kraskasi. Tirishchilik mashina? Bor, yo'q, tirishchilik emas, o'zimiz olganmiz. Ha, dehqonchilik. Dehqonchilikmi? Gap yo'q. Xo'p. Arqa holatlari generalni berilar ha bunga? Beriladi. Eshik holati Polix sidinalar chexol bar. Korobka nechtalik? 5 talik. 5 talik luksidan. 428 ming yurgan. Ichlari mana. Ochiq shekilligi. Xo'p, motor yaxshimi? Motor zo'r. Motor yaxshi. Hadavoy korobkalar yaxshi, ha? Hamma yo'q. Birinchi o'rinda shu ishni qilib. Akkumulyatorda holati yaxshi. Xo'p. Bagajini ham bir ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, o'zimizda bu shudan. Bo'ldi, o'zidan. Generalni beriladi, xudo xolasa. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. 2000. 3000. 2200 so'm. Xo'p,
Tayyor holatlari, zapaslar bor. Mashina o'zimiz uyitali. Biz dehqonchilikka menga mashinamiz to'g'risi. Dadam bizdan. Dadam nomida. Narxi 2200 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi, tog'a? Bo'ldi. Qancha? 17 ga berdi. Qo'shilsa beriladi 17 ga, xudo xolasa. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, variant. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz 94lik 390 05 72. Bozoringizni bersin, shu yerda bitadi dokumentlar. Sog' bo'ling. Xo'p, aziz obunachilar, mana 2001-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi tikoyimizni ko'rib turibsizlar. Xo'p, navbatdagisi. Balonlar yaxshi holatda. Kraskalari qanaqaki? Kraskasi polni bo'lgan, asbijit bo'lgan. Kaltagi yo'qmi? Kaltagilari yo'q. Hop. Ko'rib turibsizlar. Balon holatlari. Motor holatiga keladigan bo'lsak, motorlari yaxshimi aka? Yurishi yaxshi. Yurishi yaxshi. Qaytdi boshqa. Qaytdi. Karobka qada o'ylar? Yana zo'r. Zo'r. Eshik holati, nilolim, chexol, karobka nechtalik? 254 ming yurgan. Ichlar ashibga bo'pti qo'ymasdi. Karobka 4 talik, 5 talik? 5 talik. 5 talik. Bagajni bir ko'rsatib qo'yaman aka. Nima de? Bagajini bir ko'rsatib qo'yaman. Tipalar ashibga bo'lgan qatalovlar. Hoppa. Arqa holatlarini ko'rib turibsizlar mana. Zapaslar bor. Tama chiqib qoldi. Narxi nechi pul aka buni? 1800. 1800 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi? 1650 qildi angrenda. 1650 qilishdi angrenda. Qo'shilsa. Ha, angrenda bitta aka. Qo'shilsa beriladimi, xudo xolasa. General nechi? Generalni bo'lgan o'zi. Ha, nomiga o'tkazish bo'ladi. Telefon qilishsa kelishasizlar, xudo xolasa. Telefon raqamingiz 403 42 22. 403 42 22. 94lik. Bo'ldi, variantga chiqmaydimi? Bir ishonarli odam bo'lsa, $1000 pul bo'lsa, qolganini kelishilgan holatda bir 5-6 oyga, 3-4 oyga qilib bera olasiz. 4 oyda. 4 oy. Zang. Gap yo'q aka. 99-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikoyimizni ko'rib turibsizlar, oq rangdagisi. Xo'p, holati. Balonlari yangi ekan. Yangi qo'yilgan balonlari. Kraska qanaqa aka bunda? Asbijit bo'lgan, kaltagi yo'q mahir. Kaltagi yo'q deyishyapti. Xo'p, motor holatini bir ko'rsatamiz. Motor holatiga keladigan bo'lsak, xo'p, motorlar yaxshi aka. O'ziniki radno uda olasa detallar. Akkumulyator yaxshi. Motor qanaqa aka? Yaxshi. 20 nechigim buni. Xo'p. Karobka nechtalik? 5 talik. Eshik holati. Dilolim polik sidinalar chexol bar. Xo'p. 278 ming yurgani. Xo'p, magnitofonlar bor. Ishlari mana. Stokalari butun.
bagajini ham bir ko'rsatib qo'y. Hali yo'q. Hop, zapaskalar bor. Butunda ha. Gap yo'q. Dehqonchilik aka bu tirikchilik. Bizda bo'lgan. Sotyapsizlar. Davirni sabriyat beriladi. Davirningiz generalni beriladi. Mashina yaxshi, zo'xolisi. Qara minilgan ekan-da. Narxi nech pul? 2000 kami bor. 2000 kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 1650. 1600. O'zi qo'shilsa beriladi xudo xolasa. Variantga chiqmaydimi? Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 90lik 308 72 77 raqamlariga qila olasizlar, xudo xolasa do'lada qilib tushib berishadi. Bozoringiz bersang-ki. Xo'p, 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Balonlari yangi qo'yilibdi. Holati mana do'stlar. Ideal xudo xolasa. Arqa holatlarini aylantirib ko'rsatdimmi? Motor holatini bir ko'rsataman. Motor deyizib bo'y aka. Motor holatiga keladigan bo'lsak, xo'p, mana bu erkasi 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator yaxshi, motorlarda holat yaxshi. Bu kraska qanaqa bunda? Kapotda betida bor. Kapotda betida qolgan joyi? Toza. Toza. Balonlar yangi. Balonlar yangi qo'yib qo'yibsiz. Motorlar yaxshi, ha? Motorlar cho'chsak. Gap yo'q. Eshik holati mana ko'rib turibsizlar. Pechat. Poliklari bor, chexollar taqilgan. Korobka 5talikmi? 5talik. 5talik. 249 ming yurgan magnitofonlar bor. Ichlarini mana ko'rib turibsizlar. Stokyalar ham butun. Bagajini bir ko'rsatib qo'y aka. Bagaj kalit ochsin. Ochib berasizmi? Xo'p, stokyalari butun do'stlar. Tirishchilik bu dehqonchilik. Tirishchilik. Gap yo'q. Bo'pti, qo'ya oling bo'lmasa. Zapaskalar bormi? Yo'q, zapaskasi yo'q, unga propan qo'yilgan. Ha, propani bormi? Propan qo'shib yuzlar hozir. Ha, hozir propani yo'q. Gap yo'q. Narxi nech pul? 2800 dan deyman. 2800 kami bor. Bermaganingiz qancha? 2200. 2200 qo'shilsa beriladi. Bo'ldi. Generalni berilam. Beriladi. Telefon raqamingiz? 90588. 98li? 88. Ha, 88li. 172. 78877. O variantga chiqmaydimi? Variantga beraveramiz. Oldindan bir 1000 puli bo'lsa, qolganiga beraveramiz. Bir 5-6 oyga kelishilgan holatda. Bozoringiz bersang-ki. Telefon qilib olasizlar, mana 2000-yil ishlab chiqarilgan tiniq holatdagisi 1000 dollar puli borga 5-6 oyga variantga chiqadi. 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, navbatdagi TQ'yimiz. Xo'p, ichlari mana vaqsi ideal holatda. Arqa holatlari mana chiroyli qilib olib chiqishibdi. Balonlari o'rta. Xo'p, bo'ldi aka, qo'yamiz. Gap yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi aka, shunaqasi kerak-da bizga. Eshik holati
Lilo'nun polis sidinalar bana görüp duruyorsunuz. Çihol, çayın tartmayı bir koca. 395 bin yürüyen magnetofonlar var. İçilere bana görüp duruyorsunuz. Çıralı yakılayıp çıkışıptı. Karopken eşitali ya ki. Köttalik. Hop, motor holatiga keladigan bo'lsak, akkumulyator yangi ekan. Motorlar yaxshi. Aka, motorlar yaxshimi? Zora, akkumulyatorlar. Qaysi eshikda? Orqa eshik. Orqa tomonda. Bu. Qolgan joyi radno, xudo xolasa. Bagajini bir ko'rsatib qo'yaymi, aka? Zapaskalar bordur. Narxi nech pul? 2800 kami bor. Bermaganingiz qancha? Savdo qildim. Birinchi bozor. Gap yo'q aka. Xo'p, yo'lida qilib tushib berasiz, ikkinchi teparog'ida. Telefon raqamingiz? 556 33. Nechilik? 90lik. Bozoringiz bersan aka. Xo'p, do'stlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, TKO'yimiz. Xo'p, holati yaxshi do'stlar. Chiroyli qilib olib chiqishibdi. Xo'p, balonlari ham o'rta. Arqadan ko'rinishlari mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Kraskalari qanaqa aka? Kraskasi tomdan pastda yetta bitta bor. Tomdan pastida yetta bitta strashdik masa. Kaltagi yo'q. Generalni berilam bunga. Bersa berilaveradi. Telefon qilib, xudo xolasa bog'lansalaring. Motor, adovoy karobkalar yaxshimi? Karobkalar zo'r. Akkumulyator deltor yaxshi. Akkumulyator yangi qo'yilgan, radiator yangi qo'ydim. Bu gap yo'q. Radiatorlar ham, akkumulyatorlar ham yangi qo'yildi. Endi bilinib turibdi o'zi yangiligi. Mashinani strashni kaltaga yo'q. Karobka nechtalik? 5talik. Buni qo'yganmisizlar? Qo'yilgan. Xo'p, bunday qilingan. Ha. Gap yo'q. Xo'p, lilolim chihol, 5talik karobka. Xo'p, magnitofonlar aytayapti. Kalonkalar o'rnatilgan. Ha-ha. 414 ming yurgan. Xo'p. Bagajlar ham knopkada ochiladi, aka. Pultlari ham bor, gap yo'q, aka. Xo'p. Kalonkalar Kenwood. Kalonkalar o'rnatilgan. Aytib turibdi dumbillar. Diskasi yo'q ekan zapaskan. Diskasi qo'yib beriladi. Qo'yib beriladi. Behijolat. Narxi nech pul aka buni? 2200 kami bor. Bermaganingiz qancha? 1800 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Dekonchilik, tirishchilik. Tirishchilik desa ham bo'ladi. Variant qachi? Faqat naqqa telefon raqamimiz. 97lik. 557. 73-63 raqamlariga telefon qila olasizlar, mana holati davolasa ideal. Bozoringiz bersak. Xo'p, 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi TKO'yimizni. Xo'p, holatini. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraska 20% mi bor deilganda, holatiga. 20% strashni kaltaga yo'qmi har? 20% bor deilgan. Yo'q, men ham yaqinda o'g'lim. Bo'ldi. Xo'p, holatini mana ko'rib turibsizlar, balonlari yaxshi. Motor holatiga keladigan bo'lsak, derkor akkumulyator qo'yilibdi. Motor remontdan chiqqan. Motor yangi qilindi, aka. Ha, atletkadan chiqdi deb qoldim. Gap yo'q. Motor zo'r, akkumulyator zo'r. Derkor akkumulyatorlar qo'yilibdi. Ko'rib turibsiz. Balonlar yangi. Karobka nechtalik?
Karapas 4 tallik. 4 tallik eşik holati, polik chexol bar. Xo'p. Rolla o'rnatilibdi. Spark-ga bu. Spark rolla o'rnatilibdi. Magnitofonlar bor. Kalonkalar bor. 346 000 yurgan. Gap yo'q. Hadavoy karobkalar yaxshimi aka? Yaxshi, mening. Yaxshi. Yaxshi. İçləri. Stolkaları bütün ekin. Stolkaları bütün. Hop, narxi necha pul biz aka buni? 2400 deyapti. 2400 kami bor. Pultlari bor ekan-a mashinaning. Pulti bor, ha. Gap yo'q. Bermaganingiz qancha? Endi. Yeni chiqdi degan ma'no. Endi birinchi bozor. Ikkini pastida qilish og'irsin mahal. Ikkini qasini ketarsiz. Ikkini atrofida qilish og'irsin. Teparog'ida. Ikkini pastida bo'lsa 1000, 1100 kam bor deylar-da. Ha. Jan 2400 kam bor. Bo'ladi qilib beraman. Bo'ldi aka. Mashina normal. Generalni beriladi-a? General neyse general neyse o'tkazib olamiz. Bo'ldi. Lekin bu yerga javob. Variantga? Variant. Faqat naqqa. Telefon raqamimiz. 91lik. 91lik. 205. 205. 79 87. 79 87 raqamlariga telefon qila olasizlar. Xudo xolasa ideal holatdagisi yo'lida qilib tushib berishadi. Xo'p, holat yaxshi telefon qilib bog'lansalaring, xudo xolasa yaxshi holat. 98-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Qo'qon mashina bozoridan oq rangdagi tikoyimizni. Xo'p, holati mana. Kraskalari qanaqa tog'a? Tomdan pastiga sachilgan. Xo'p. Strashli emasmi axir? Butun bog'lisi. Balonlarni ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda. 4 ta baloni yangi. 4 ta yangi balonlar qo'yilgan. Motorlari yaxshimi? Karobka hadavoy. Karobka hadavoylari zo'r mana. Zavodga 20 ta karablar turibdi. Xo'p, akkumulyator yangi ekan. Karobkasi nechtalik? 4 talik. 4 talik. Eshik holati, xo'p, nilolim, chexol bor. 4 talik karobka. Magnitofonlar bor. 228 000 yuribdi mashina. Ichlari mana. Bagajni ham bir ko'rsatib qo'yaman. Bagajlar ham bor. Bagajlar ham shpakalar butun. Butun turibdi. Yaxshi. Kalonkalar o'rnatilgan. Pioner kalonkalar. Diskasi yo'q ekan, zapasga bor ekan-u. Bor, qilib beramiz diskasi. Qilib beriladi-a? Ha. Kelishib qolsalaring. Balon kuchlari ham turibdi. Kelishib qolsak, diskasi ham bor. Bo'ldi. Narxi necha pul tog'a buni? Narxi 2000 baho aytyapmiz, kamaytirib beramiz. Yo'lida qilib tushib berasiz. Albatta, albatta. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, endi. Birinchi bozor. Telefon raqamingiz 91lik. 91lik 118 118 9113. Variantga chiqmaydimi? Variantga 1000 bo'lsa, qolganini 5-6 oyga. Yo'q, yo'q, bu ko'pi bilan 1-2 oyga beramiz. 2 oyga. Kelishilgan holatda qilib berasiz. Bozoringiz bersin. Xo'p, 99-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikoyimiz, oq rangdagisi. Ko'rib turibsizlar holatini. Kraskasi qanaqa aka buni? 20% kraskasi bor. Chalaladi. Bo'ldi. Strashni emas, ha? Arqa holatlari mana ko'rib turibsizlar. Generalni berlan bunga? Hamma yo'q. Hamma yo'q, ilovchisi bor. Balonlari yaxshi. Qancha yuribdi mashina? Motorlari yaxshimi? Yo'q, rasvot yo'q. Karobka hadavoylar? Holat yaxshi. Gap yo'q. Magnitofon kalonkalar o'rnatilgan originalidan. Ichlari mana ko'rib turibsizlar, nilolim chexol barlari bor. Karobkani nechtalik dedik? 5 talik. 441 000 yuribdi. Ichlari mana
magnitofonlar var. Bagajını bir ko'rsatib qo'yaman aka. Hop. Hop, original kolonkalar mana ko'rib turibsizlar. Hoppa, zapaskalar turibdi, choklari butun. Tirishchilik mi aka? Tirishchilik. Narxi necha pul? 2300 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi? 19.5 ga bermadingiz, qo'shilsa beriladi. Variantga chiqmaydimi? Faqat naqqa. Telefon raqamingiz 91lik 688 2113. Bo'ldi, telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa generalni beriladi, shu yerda bitadi dokumentlar. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka.